Assalomu alaykum. Moskvada, Sankt Peterburgda yurgan aka uka, opa singillar, xizmatinglarga taksilarimiz bor. Piter Moskva, Moskva Piter. Ko'rib turgan nomeringlar водитель larning прямой nomerlari. Платный yo'llardan ketyapmiz Sankt Peterburgga. Moskvadan chiqdik, xudo xohlasa yarmiga keldik yo'ldan. Брат lar bilan ketyapmiz. Akalar, yaxshi ketyapmizmi? Чёткий mi? Bo'ladimi? O'zbekistondan keldinglar. Xudo xohlasa adresinglardan olib, inshaalloh adresinglarga olib ketaman mana. Adresinglardan oldimmi? Bo'ldi, bunday qilib qo'yinglar YouTube'ga. Tavsiya qilasizlarmi брат larga, boshqalarga? От души. Moskva Sankt Peterburg, Sankt Peterburg Moskva. Платный yo'llardan yuramiz. Документ chataq aka uka, opa singillarni ham adresidan olib, adresiga olib boramiz, mersalar tushirmasdan, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar. Лайк, подписка bosib qo'yinglar. Aka uka, opa singillar, sog' bo'linglar mana.